Barchangizga alangalay assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men Akirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Damas va Labo qatoridan Damas Labo narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kuni sanasi 12 dekabr 2021-yil. Bizni musofir yurtlardan yurib kuzatayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlar zamon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik. Hammalaringizga nasib bir zarasin deb videorolikni boshlaymiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like tugmasi hamda podchasa tugmasini bosishni unutmanglar. Qani biz videorolikni boshladik. Do'stlar, sizlarga oq rangdagi Damas ikki avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Hafta kuniga yakshanba kuni sanasi 12 dekabr 2021-yil. İlk avtomashinamiz Damas 2. 13mi 12mi diska? 12 ga yumshoq, 12 ga yumshoq balon qo'yilgan. Eshiklarimiz 3 noy, chuqurlar kiygizilgan. Men o'lim tashlangan. Yurgani 87 mingda yurgan yo'li. 80. Shuna 87 mingda yurgan metani bor. Samoglavni. Metan setanlari bor. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz, ishlarini kirib ko'ramiz. Eshiklarimiz, salonimiz nilon tashalgan mana. Chuqurlar kiygizilgan, orqasidan qo'yilmagan bu nima. Aka yili 2018 edizmi? Yurgan 87 mingda. Kraskasi? Bitnos boran, tagida. Krilon, zang olingan. Ha. Pulu nech pul deymiz? 6600 savdosi bor, ha? Bor. Kelishtirib beramizmi? Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 600 0747. Mana telefon nomeringizga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Damas 2 avtomashinamiz. Arkadaşlar, sizlarga Damas Labo avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Zavodskoy Labo o'zining 12 diskasi, o'zining radnoy balonlarida. Eshiklarimiz ushni chiqolchalar mana o'ziniki. 15 ming ta aka. Pravega 15 ming ta. Metani bu. Metani mana o'rtaga qo'yilgan. 2 ta 300 tallik. Davet stalik ne? Ortaga qo'yilgan. Boshincha lekin chotki aka. Aka 21 15 mingda yurgan metan. 8-oyga chiqdi. 8-oymi? Ha, avgustga. Ha, avgust. Qo'ysh. Metan petani bor. Ha, metan o'rnatilgan. Metan bor. Buni nech pul deyapsiz? 8700. 8700 savdosi bor. Ha, bor. Bular nechchi? 8.5. 8.5. Telefon nomeri aytib bering. 94. 94lik 246. 98. 98. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa, Labo. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Damas 2 dan ko'rsatib o'tamiz. Yili 2009-yilda ishlab chiqarilgan 12 diska balonga. Metan bormi aka? Yo'q, benzinga yurgan. Benzinga yurgan. Eshiklar uchun chiqolchalar kiygizilgan mana. Men olim tashlanmagan. Yurgani 71 ming kilometr. O'zi radno yurganda bu? Ha, radno yurgan, benzin yurgan. Arqa o'llak bo'lmagan. Yo'q. Yoqilg'isi benzinda. Mana tomondan to'liq ko'rinishi. Ishlari, men olim yo'q. Chiqollari bor. Lekin mana shu joy qatta ham konkretni holatda ekan. Ha, shu bilan shu oldin shopir eshigi bilan shopir o'sha nimachasi kirlochasiga. Yurgan 71 mingta dedingiz. Kraskasi shu ikkita detalchasiga bor. Bo'ldi, tamam, boshqa. Yili 2009. Puli 5.5 deymiz. 5.5 savdosi bor, ha? Savdosi. Kelishtirib beriladi. Ha, telefon nomeri ayting. 97lik. 97lik 870. 870 7707. 7707. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Damas 2 avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Damas 2 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Xo'sh. 13 diska balon, balon holatlari zo'r ekan lekin. Shumka, polni shumka. Zo'r lekin eshiklar knopka, chuqurlar kiygizilgan. Nelolim tashlangan, yurgani 11 ming. 11 ming tam yurgani. 11 ming ta. Signalasi ham qo'yilgan bunga. Signalasi ham qo'yilgan. Pult qo'yilgan. Pult multlari
koymuş. Metançası bor mu? Metançası bor. Assalamu alaykum. O zapas kasi tushmaga mana. Kush. Polnosti shuma izolyatsiya bo'lgan. Xo'sh, yilimi necha? Yili 20. Yili 20. Xo'sh, kraska stozadir. Sponsoradnoy. Kraska sponsoradnoy. Metan, chol pollik shumka. Pul qo'ydik. Pul, mult hammasi xarajat qilingan qarash. Onlaynlar. Yurgani 11 mingta. 11 mingta. Pulni necha pul deyapmiz? 8.5 deyapmiz. 8.5 savdosi bor. Kechirib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 94lik. 544. 7007. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Damaz 2 avtomashinamiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damaz 2 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Aka, bir minutga mumkin? Eshik diskalarimiz 13 euro, yangi balonda. Eshiklar ruchnoy, chiqollar kiygizilgan. Mana nilonim tashlangan, yurgani 64 ming km. 64 ming tamaka. Hayli egalar aka. Balonlar yangi metani bor. Metani bor avtomashinamizni. Mana ichki salonlari. Xo'sh. Yili 2012 aka. 64 mingda yurgan. Yurgan. Kraskasi? Eshikdan shu bitta. Sherga pitnosi bor, ha? Ha, puli necha pul deyapsiz? Aka 5.5 deyok. 5.5. 5.5 kam bor, ha? 5.5 kam bor. Ha. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 295. 42.97. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Damaz 2 avtomashinamiz. Mashinalarga Damaz labo qilingan variantdan ko'rsatib o'tamiz, arzonroqlaridan. 12 diska balonga balon holatlari zo'r. Eshiklarimiz ruchnoy, chiqollar kiygizilmagan. Nilonim tashlanmagan. Yurgan yili 84 ming km. 84 ming km. Metanlari bor avtomashinamizda. Как положено. Mana. Labo avtomashinasi. Yangi bo'lsa to'zatib olaman ishda. Aka, yili 2017. Yili 2017 yurgani nechta edi? 84 ming da yurgan yo'li. Qarash Damas kesilib labo bo'lgan varianti. Pulni necha pul deyapsiz? 6800 bo'lar. 6800 bo'lar jo'ya. Ha, telefon nomeringizni ayting. 97 309 95 95. Mana shu telefon nomerlar telefon qilsa, kimga ma'qul bo'lsa, Damaz labo avtomashinasi. Azoblanasiz sizlarga. Damaz 1 lardan ko'rsatib o'tamiz. Ajoyib holatdagi Damaz 1 avtomashinamizdan ko'rsatib o'tamiz. Sizga 72 balon holatlari zo'r ekan. Tomosha eshiklarimiz shuni chuqurlar kiygizilmagan. Ha, kiygizilgan ekan, nilonim tashlangan. Yurgan yo'li 289 mingta. Metani bormi aka? Yangi. Metani bor. To'rt balonlari normal, o'rtacha. Sideniyasi olib qo'yilgan bular. Sideniyasi olib qo'yilgan mana. Olinadi, ishlatiladi. Mana sideniyasi yo'q. Eshiklar, ichlarini bitta mana tomlari bilan. Qarachi, gruzovoy chaqlinganda pashti. Pashti gruzovoy chaqlingan. Aka, yili 2000 dedingiz, yurgan 289 ming tami shunday ekan. Kraskasi qanday? Bu toza svijit bo'ldi, radnoy kraska. Ha, yaqinda svijit bo'ldi, ha. Puli necha pul deyapsiz? 35. 35 million savdosi bor. Kelishtirib beriladi. Ha. Sidenlari ham bormi? Bor, bor, endi bergan bizda magazin bor, o'sha magazinga ishlatasizlar. Yukcha. Ishlatiladi magazinga. 35 ming kam bor, telefon nomeringizni ayting aka. 33lik. 246. 0080. 0080. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa,
Damaz bir avtomashinamiz. Obunachilar sizlarga Oqoyindagi Damaz 2 dan ko'rsatishga davom etamiz. Damaz 2 avtomashinamiz. 512 diska balonlarda radnoy Damaz 2 ni balondan qo'yilgan. Eshiklar uchun chuqurlar kigizilmagan. Shunilar ham tashlanmagan. Yurgan yo'li 60000 tami. Yurgan 60000 tega. Metani bormi? Metan gazı bor. Mana. Kraskalar qanday buni? Zangchalar sepilgan bu. Mana ichki salonlar. Keling qani. Yili 2009, yurgani 60000 ta, kraska zanglasi sepilgan. Va puli nech pul? 5000. 5000 savdosi bor aka. Tezir beriladi. Telefon nomer zayting. 701 40 60. 90lik? 99lik 701 40 60. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Damaz 2 avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga Oqrayindagi Damaz 2 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 12 diska balonlarida, balon holatlari ham ajoyib. Metani bormi? Metani bor. Bu hafta ko'proq bo'libdi. Yili eskiroqlari ko'proq bo'libdi. O'tgan hafta yili yangilardan chiqqan. Shunga bo'lganmi aka bu? 100% shunga. Eshiklari uchinoy, chuqurlar kigizilmagan. Men olim tashlanmagan. Mana 154 000 ta yurgan yo'li. Olmasligi shuma izolyatsiya bo'lgan ekan, metani bor. Bu aparat konsolni bular 180 deydi. Ha, shunday ekan. Qachon kirdin? Generalni avtokredit hammasi bo'ladi. Manada, mana shu 25 sm joyida mana shu muzgarakda toyib ketib urganmiz shu. Qara? Yaxmalakda toyib ketdi. Sal tezlikda bor tekkan endi kaska bo'lgan shu. Ha. Xo'sh, yil 2018 edingiz? 18. Yurgani 200 nechta? 54. 154 000 ta. Metani bor. Mana zad nomas karobka motor hech qanday aybi. Aybi yo'q. Shum bu bunoqa narsa yo'q. Puli nech bo'lyapsiz? 6000 beryorlar ha. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 532. 22 92. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasiz, kimga ma'qul bo'lsa, Damaz 2 avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga Damaz Van avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Oynalari yopilgan Damaz Van avtomashinasi. 12 diska balonchasiga mana bunday laboylar yopilgan. Eshiklarimiz ruchnoy, cho'lchalari bor. Yurgani 193 000 km. Yurgani 193 000 metan gaz balon bu. Olib bir ro'zg'orni yuritish uchun normal bo'ladigan mashina. Yuk, pul toshsa, shu ham laboni ishini qiladi. Ichkari. Aka berib turaman, tekislanganda buni. Ha, taxta zavod chiqaymi? Ha, mana. Muzganda bir zamon chiqib turgan aka. Xo'sh, yil 2011 dedingiz, yurgani nechtadi? 193 000 ta. Kraskasi qanday aka? Toza. Puli nech pul deysiz? 5500. 5500 savdosi bor. Kechirib berasiz. Ha, telefon nomeringizni ayting. 99lik 283 383 18 18, ha. 97lik 32-chi nomerlarini aytamiz. 97lik 303 18 18 ikkinchi nomerlari. Mayli aka, salomat bo'lasiz. Kimga ma'qul bo'lsa, mana Damaz Van avtomashinasi.